أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men o'tgan xutbada Hazrat Sa'd ibn Uboda to'g'risida aytib o'tgan edim. U kishi haqida bugun men yana ba'zi narsalarni bayon qilaman. Hazrat Sa'd ibn Uboda 2-Oqba baytida 12 nafar boshliq etib tayinlanganlardan biri edi. U kishi borasida Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotamin Nabiyyin asarida shunday bayon etgan. U kishi Hazraj qabilasining Banu Sa'd oilasidan bo'lgan va barcha Hazraj qabilasining raisi edi. U Muhammad sallallohu alayhi vasallamning eng buyuk ansoriy sahobalaridan hisoblangan. Hattoki Hazrat sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida ba'zi ansorlar u kishini xalifa etib tayinlashga ham tavsiya qilishgan. Ya'ni ansorlar aynan u kishini ismini nomzodlikka qo'ygan. Bu kishi Hazrat Umar davrida vafot etgan. Hazrat Sa'd ibn Uboda, Munzir ibn Amr va Abu Dajona bular uchalasi birgalikda islomni qabul qilishgan. Sa'd ibn Uboda, Munzir ibn Amr va Abu Dajona islomni qabul qilgandan so'ng uchalasi ham o'z qabilalari Banu Sa'dning butlarini sindirib yuborishgan. Madinaga hijrat qilgan paytda Hazrat sallallohu alayhi vasallam Banu Saidning uylari yonidan o'tayotganlarida Hazrat Sa'd ibn Uboda, Hazrat Munzir ibn Amr va Abu Darjonlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Ya Rasululloh, siz biznikida qoling. Bizda hurmat, izzat va kuch-quvvat bor", deb iltimos qilishgan. Hattoki Hazrat Sa'd ibn Uboda shunday dedi: "Ey Rasululloh, mening qavmimning birontasida ham mening xurmo bog'larimcha bog'i yo'q yoki mening quduqlarimdan ko'prog'i hech kimda yo'q. Shu bilan birgalikda mendek badavlat hech kim yo'q va kuch-quvvatda menga teng keladigani ham yo'q." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abu Sobit, bu tuyani oldini ochib qo'y. U buyurgandir. U o'zi xohlagan joyiga boradi", deb marhamat qildilar. Hazrat Sa'd ibn Uboda Banu Said qabilasining naqibi deb tayinlangan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilib kelgan Tulayb ibn Umayr va Hazrat Sa'd o'rtasida birodarlikni o'rnatgan edilar. Ibn Ishoq ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'd ibn Uboda va Hazrat Abu Zafar G'afforiy o'rtasida birodarlikni o'rnatgan edilar. Lekin ba'zilar bu borasida ixtilof ham qilishadi. Voqidi bu narsani inkor etgan. Chunki uning nazdida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar o'rtasida birodarlikni Badr g'azotatidan oldin qoyim etib qo'ygan edilar. Hazrati Abu Zafar G'afforiy esa u vaqt Madinada mavjud emas edi va Badr, Uhud hamda Xandaq g'azotlarida ham ishtirok etmagan. Qolaversa u kishi Hazrat sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga yuqoridagi g'azotlardan so'ng kelgan. Nima bo'lganda ham
bu u kishining dalilidir. Rivoyatlarga ko'ra, Avas va Hazrat qabilalaridan biron bir oilada ularga o'xshagan ketma-ket ochiq ko'ngil va saxovatli kishilar Do'lim Uboda, uning o'g'li Saad, so'ng uning o'g'li Qayslar singari 4 odam bo'lmagan. Do'lim va u kishi xonadonning saxovatli ekanligi borasida juda ham yaxshi xabarlar mashhur edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlarida Saad ibn roziyallohu anhu har kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bir chini go'sht, sarid va yumshoq non, sut, zaytun, pishirilgan go'sht bo'lgan yoki bir chini yog'ni jo'natib turardi. Aksar chinida go'sht jo'natib turar edi. Saad roziyallohu anhuning bu chinisi Hazrat sallallohu alayhi vasallam bilan birga turli zavjalari uylariga aylanib yurardi. Ya'ni bu ovqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning turli zavjalariga kelib turardi. Ba'zi rivoyatlarda shunday zikr etilganki, ba'zi kunlarda Hazrat sallallohu alayhi vasallam uylarida ovqat ham bo'lmas edi. Ehtimol Hazrat Saad ko'pincha taom jo'natib turar, ammo har kun emas, yoki boshida jo'natib turgan bo'lishi mumkin, yoxud Rasululloh sallallohu alayhi vasallam saxovatliklari sababli g'ariblarga tarqatib yuborgan yo mehmonlarni ovqatlantirib qo'ygan bo'lishlari mumkin. Shuning uchun o'zlarida hech vaqo qolmay qolar edi. Qisqasi, yana bir boshqa rivoyat bor. Hazrat Zayd ibn Sobit ham shunday bayon qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Ayyub Ansoriy uyida istiqomat qilganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hali bironta hadya kelmagan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga men birinchi olib borgan sovg'a bir katta idish edi. U idishda bug'doy, non, sarid, go'sht va sut bor edi. Men bu narsalarni u zot sallallohu alayhi vasallam oldilarida taqdim etdim. Ya Rasululloh, bu idishni mening onam sizning huzuringizga yubordi deb murojaat qildim. Hazrat sallallohu alayhi vasallam, ey Alloh, buning baraka ato etgin deb duo qilib sahobalarni chaqirdilar. Ular ham undan tanovul qilishdi. Men endigina eshikka yetay degan edim. Shunda Saad ibn Ubada roziyallohu anhu ham bir idish olib kelib qoldi. U idishni bir qo'lining boshiga ko'tartirib qo'ygan edi. U juda katta idish edi. Men Hazrati Ayyubning eshigi yoniga turib oldim. So'ng idishning ustidagi matoni ochib qarasam, unda suyaklari bor sariy edi. U kishining quli u idishni Hazrat sallallohu alayhi vasallam huzuriga taqdim etdi. Hazrat Zayd shunday rivoyat qildi. Biz Banu Malik ibn Najjonning uylarida yashar edik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Ayyub Ansoriy uyida 7 oycha turganlarida bizlardan 3 yoki 4talamiz har kuni kechasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga navbat bilan taom olib borar edik. U kunlarda Hazrat Sa'd ibn Ubada va Hazrat Asad ibn Zarorlardan ham har kuni Hazrat sallallohu alayhi vasallamga idish kelib turar edi. Orada hech uzilish bo'lmas edi. Bu yerda ba'zi narsalar ma'lum ham bo'lib qoldi. Ya'ni boshda har kuni 7 oygacha uziliksiz taom kelib turgan. Undan so'ng ham kelib turgandir, ammo to'xtovsiz bo'lmasa kerak. Rivoyatlarga ko'ra, bu borada Hazrat Ayyub Ansoyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizning uyingizda turganlar. Shuning uchun siz aytingchi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaysi taomni eng ko'p yoqtirib tanovul qilar edilar deb so'raganlarida u kishi men hech qachon u zot sallallohu alayhi vasallamni biron maxsus ovqatga buyruq berganlarini ko'rmaganman yoki biron bir ovqat xolis u zot uchun tayyorlanganligini ham ko'rmaganman yoki biron marta Hazrat sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga olib kelingan ovqatni inkor etganlarini ham yoki u tomondan ayib qidirganlarini ham ko'rmaganman deb javob berdi.
Roviy deydi, Hazrati Abu Ayyub menga shunday aytib berdi. Bir kuni kechki payt Hazrat Sa'd ibn Uboda an Hazrat sallallohu alayhi vasallam huzurlariga tafsili bor idishni jo'natdi. Tafsil bu sho'rvaning bir turidir. U zot sallallohu alayhi vasallam u sho'rvani maroq bilan to'yib ichdilar. Bundan tashqari Hazrat sallallohu alayhi vasallamni hech qachon bunday to'yib ichganlarini ko'rmaganman. So'ng biz ham u zot sallallohu alayhi vasallam uchun shu taomni tayyorlab berar edik. Qanday taom olib kelinsa ham uni yer edilar. Hech qachon falon taomni olib kel yo bunday ovqat tayyorlab ber demasdilar. Hech qachon ovqatdan ayb izlamaganlar. Lekin ushbu sho'rva u zot sallallohu alayhi vasallamga yoqqan va u zot sallallohu alayhi vasallam yoqtirib tanovul qilganlar. Shundan so'ng sahobalar Hazrat sallallohu alayhi vasallamga shu ovqat yoqishini bilib olishgan va shunga asoslanib sahobalar taom tayyorlab berishar edi. Roviy deydi, biz u zot sallallohu alayhi vasallamga mashhur taom harisa tayyorlab berar edik. Bu ovqat bug'doy va go'shtdan tayyorlangan edi. U ham u zot sallallohu alayhi vasallamga yoqar edi. U zot sallallohu alayhi vasallam huzurlarida kechki taom paytida 5 tadan 16 ta nafargacha kishilar birga bo'lar edilar. Odamlarning soni ovqatning ko'p yoki ozligiga qarab bo'lar edi. Hazrati Mizra Bashir Ahmad sohib ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Hazrati Abu Ayyub Ansoriy uyida o'tkazgan kunlari borasida zikr etib shunday yozganlar. U makonda u zot sallallohu alayhi vasallam 7 oygacha yoki Ibn Ishaqning rivoyatiga ko'ra 2 hijriy yilgacha yashaganlar. Ya'ni Masjid-i Nabaviy yoki uning yonidagi hujra tayyor bo'lgungacha o'sha joyda yashaganlar. Abu Ayyub u zot sallallohu alayhi vasallam huzurlariga taom jo'natib turar edi. So'ngra oshib qolgan taom qaytib kelganda u taomni o'zi yer edi. Hazrati Abu Ayyubda muhabbat va ixlos bo'lganligi bois Hazrat sallallohu alayhi vasallam barmoqlari bilan yegan aynan o'sha joydan olib yer edi. Umuman boshqa sahobalar ham u zot sallallohu alayhi vasallamga taom jo'natib turar edilar. Chunonchi Banu Xazraj qabilasining sardori Sa'd ibn Ubodaning nomi tarix kitoblarida o'zgacha qayd etilgan. Hazrat Anas rivoyat qiladiki, Hazrat Sa'd ibn Uboda Hazrat sallallohu alayhi vasallam huzurlarida "Ya Rasululloh, bizning uyimizga ham tashrif buyuring" deb iltimos qilganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam uning uyiga tashrif buyurdilar. Hazrat Sa'd roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun bir savatda xurmo va kunjut, so'ngra bir piyola sut olib keldi. Undan u zot sallallohu alayhi vasallam ichdilar. Sa'd ibn Ubodaning o'g'li Qays ibn Sa'd shunday rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizning uyimizga tashrif buyurganlarida "Assalomu alaykum va rahmatulloh" deb aytdilar. Mening otam Sa'd sekin javob qaytardilar. Qays deydi, men o'z otamga "Siz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ichkariga kiring demaysizmi?" dedim. Otam menga "Qo'yaver, u zot sallallohu alayhi vasallam bizga ko'proq salom beraversinlar." So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam ortlariga qaytib ketdilar. Ya'ni Sa'd roziyallohu anhu aytdiki, Hazrat sallallohu alayhi vasallam menga salom berdilar. Men sekin javob aytsam, u zot sallallohu alayhi vasallam yana salom berdilar. Shunda bizning uyimizga ko'proq salom keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam berib ortlariga qaytdilar. Shunda Sa'd roziyallohu anhu u zot sallallohu alayhi vasallam ortlaridan borib, "Ya Rasululloh, men sizning salomingizni eshitdim va aytdim. Sekin ovozda javob qaytardim, toki siz bizga ko'proq salom yetkazing." So'ng u zot sallallohu alayhi vasallam Sa'd bilan birga qaytib keldilar. Sa'd roziyallohu anhu u zot sallallohu alayhi vasallamdan g'usul qilishini so'radi. U zot sallallohu alayhi vasallam g'usul qilib oldilar. Sa'd u zot sallallohu alayhi vasallamga Yaman tomonlarida o'sadigan hamda undan matolar bo'yaladigan sariq rangli o'simlik yoki zafardon bo'yalgan adyolni u zot sallallohu alayhi vasallam o'rab oldilar. So'ng u zot sallallohu alayhi vasallam qo'llarini ko'tarib, "Ey Allohim, Sa'd ibn Ubodaning avlodiga o'z rahmatingni ato etgin" deya duo qildilar. Bu voqea Hazrati Ansdan shunday rivoyat qilinadi.
bir marotaba Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam Hazrati Ubodaning uyiga kirishni xohladilar va assalomu alaykum va rahmatulloh dedilar. Saad ibn Uboda sekingina Nabiy sallallohu alayhi vasallamga eshitilmaydigan tarzda va alaykum assalom dedi. Hattoki u zot sallallohu alayhi vasallam 3 marotaba assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom berdilar. Saad ibn Uboda 3 marotaba eshitilmaydigan darajada javob qaytardi. Chunonchi Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam ortlariga qaytib ketdilar. Saad roziyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallam ortlaridan borib, "Ya Rasululloh, ota-onam sizga qurbon bo'lsin. Siz menga necha marotaba salom bergan bo'lsangiz, men uni o'z quloqlarim bilan eshitdim va unga javob berdim, lekin sizga mening ovozim yetib bormadi. Siz eshitmay qoldingiz. Men sizning salomatchilik va barakatli duolaringizni ko'proq hosil qilishni xohlagan edim." So'ngra u Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallamni uyiga olib kirib, kishmish taqdim etdi. Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam uni tanovul qilib bo'lgach, "Sening taomlaringni yaxshi odamlar yeb yursin va farishtalar senga rahmat duosini o'qiyversin va ro'zadorlar sening uyingda ro'zalarini ochsinlar" deya Sa'd ibn Ubodaga duo qildilar. Alloma ibn Siriyning bayon qilishicha, ashobi sufalardan bittasi yoki ikkitasi oqshom payti ovqatlantirilgani olib keldilar. Ammo Hazrat Sa'd ibn Uboda 80 nafar ashobi sufini ovqatlantirgani o'zi bilan birga olib keldilar. Ko'pincha sahobalar shunday qilardilar, ammo ba'zi rivoyatlarga ko'ra ba'zida ashobi sufa och qolishgan ham to'g'ri kelar edi. Umuman olganda sahobalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ostonalarida o'tirgan bu kambag'allarga g'amxo'rlik qilardilar. G'amxo'rlik qilganda sahobalardan ko'proq Hazrat Sa'd ibn Uboda g'amxo'rlik qilardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlarida 1 yil o'tib safar oyida Makka yo'lidagi Jahfadan 23 mil uzoqdagi joylashgan Abvoga bordilar. U yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning onalari Hazrati Ominaning qabrlari ham bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda oq rangli bayroq bo'lgan. Ushbu fursatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinada Hazrat Sa'd ibn Ubodani o'z o'rinlariga amir etib tayinladilar. Abvo g'azotatining ikkinchi nomi Vudon g'azoti deb ham qayd etiladi. Sirat Xotaman Nabiyinda Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib Vudno g'azotini zikr etib shunday yozdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uslublari shu ediki, ba'zida o'zlari sahobalarni yo'lga olib chiqardilar. Ba'zida esa biron bir sahobani amirligida bironta guruhni yo'lga chiqarardilar. Tarixchilar har ikkala turdagi yurishlarga alohida nom berganlar. Chunonchi qaysi bir yurishda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ishtirok etgan bo'lsalar, tarixchilar uni g'azot deb aytdilar. Qaysi bir yurishda Uzo sollallohu alayhi vasallam o'zlari ishtirok etmagan bo'lsalar, unga sariya yoki bas deb nom berganlar. Ammo esda tutish kerakki, g'azot hamda sariya har ikkalasida qilich bilan jihod qilish uchun chiqish shart emas, balki jang holatida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ishtirok etgan holda qilgan har bir safar g'azot deb aytiladi. Garchi bu safar urush niyatida bo'lsin yoki bo'lmasin ham. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyruqlariga binoan qilingan biron bir jamoatning safari tarixchilar atomasi bo'yicha sariya yoki bas deb aytilar edi. Garchi bu safar urush uchun qilinmasin. Ba'zi kishilar bilimsizlik tufayli har bir g'azot va sariya urush uchun qilingan yurish deb tushunishadi. Bu to'g'ri emas. Oldingi xutbalarda zikr etilganidek, qilich bilan jihod qilishga ruxsat Hijratning 2-yili Safar oyida nozil bo'lgan. Qurayshliklarning xavfli irodalari va ularning dahshatli
qilmishlarining oldini olish hamda musulmonlarni muhofaza qilish uchun darhol biron bir chora ko'rishga ehtiyoj bor edi. Shuning uchun u zot sallallohu alayhi vasallam ana shu oyning o'zida muhojirlarning bir jamoasini o'zlari bilan birga olib, Alloh taolo nomi bilan Madinadan chiqdilar. Yo'lga chiqishdan oldin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z orqalarida Madina Hazraj qabilasining raisi Saad ibn Ubadani amir etib tayinlab, Madinadan jo'nab g'arb tomon Makkaga yo'l oldilar. Oxir oqibat Vudonga yetib bordilar. Bu hudud tafsilotlari oldin ham aytib berilgan. Bu hududda Banu Zamra qabilasi istiqomat qilardi. Bu qabila Banu Qonaynaning bir tarmog'i bo'lgan. Shu jihatdan bu kishilar Qurayshliklarning amakivachchalari bo'lishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Vudonga yetib borgach, Banu Zamra qabilasi raisi bilan suhbat qurdilar. O'zaro rozilik bilan bir shartnoma tuzdilar. Undagi shartlar quyidagicha edi. Banu Zamra musulmonlar bilan do'stona aloqada bo'lib turadi. Musulmonlarga qarshi biron bir dushmanga yordam berishmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Banu Zamrani musulmonlarga yordamlashish uchun chaqirayotganlarida ular darhol kelishadi. Ikkinchi tomondan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlar tomonidan shunday ahdnoma tuzdilar. Musulmonlar Banu Zamra bilan do'stona aloqada bo'ladilar. Kerak bo'lgan paytda ularga yordam berishadi. Bu shartnoma muntazam qayd etilib, ikkala guruhni imzolari qo'yildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 15 kun yo'qliklaridan so'ng Madinaga qayta tashrif buyurdilar. Vudon g'azotatining ikkinchi nomi Abvo g'azoti deb ham qayd etiladi. Zero Vudonga yaqin Abvo nomli joy ham bor. Ana shu joyda u zot sallallohu alayhi vasallamning onalari vafot etgan edi. Tarixchilarga ko'ra, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu g'azotda Banu Zamra bilan birga Makka Qurayshliklarini ham nazarda tutgan edilar. Darhaqiqat, u zot sallallohu alayhi vasallamning mazkur yurishlari Qurayshning xavfli xat-xatarlarining oldini olish uchun edi. Qurayshliklarning karvonlari musulmonlarga qarshi arab qabilalarida tarqatayotgan zaharga barham berish kerak edi. Ular turli qabilalarga borib musulmonlarga qarshi tashviqot yurgizishar edi. Shuning uchun musulmonlarning ahvoli ana shu kunlarda o'ta nozik edi. Hazrat Saad ibn Ubadaning Badr g'azotida ishtirok etish to'g'risida ikkita ko'z qarash bor. Vaqidi Madinining va Ibn Qalbi nazlida Hazrat Saad Badr g'azotida ishtirok etgan. Ibn Ishoq ibn Uqba va Ibn Saadga ko'ra bu Badr g'azotida ishtirok etmagan. Tabaqatul Kubro dagi bir rivoyatda shunday izhor berilgan. Hazrat Saad ibn Ubada Badr g'azotida ishtirok etmagan. U g'azotga qatnashish uchun o'zi ham tayyorgarlik ko'rgan edi va ansoriylar uylariga borib ularni ham tayyorgarlikka chaqirgan edi. Yo'lga chiqishdan oldin uni it qopib oldi. Shuning uchun u Badr g'azotida ishtirok eta olmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Saadga Badr g'azoti o'ljasidan ulush ajratgan edilar. Zero Hazrat Saad Badr g'azotida ishtirok etmagan bo'lsa ham ishtirok etish istagi bor edi. Hazrat Saad ibn Ubada Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Yana bir rivoyatga ko'ra Badr g'azoti kuni ansoriylar bayrog'i Hazrat Saad ibn Ubada da bo'lgan. Badr g'azotiga jo'nash paytida Hazrat Saad ibn Ubada Azab nomli qilichni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hadya qilgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badr g'azotida o'sha qilich bilan ishtirok etdilar. Hazrat Saad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir eshak ham sovg'a qilgan edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamda 7 ta zirh bor bo'lib, ulardan bittasining nomi uzunligi bois
zotul fuzul edi. Uni Hazrat Said ibn Uboda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Badr tomonga yo'lga chiqqanlarida so'ng u zot sollallohu alayhi vasallam xizmatlariga yuborgan edi. Bu zirh po'latdan yasalgan bo'lib, uni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Shom nomli yahudiyga garovga berib, evaziga 30 so olgan edilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 1 yilga qarz olgan edilar. Hazrat Ibn Abbosdan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bayrog'i Hazrat Ali qo'lida bo'lib, Ansoriylar bayrog'i esa Hazrat Sa'd ibn Ubodada bo'lar edi. Jang avjiga chiqqanida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ansoriylar bayrog'i ostida bo'lar edilar. Ya'ni dushmanlar Ansoriylar tomon kuchli hujum qilardilar. Zero Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham u yerda bo'lardilar. Hazrat Usma ibn Zayddan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fatki choponini solib eshakka mindilar va meni ham orqalariga minishtirib oldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'd ibn Ubodani yo'qlagani ketayotgan edilar. Hazrat Sa'd Banu Xoris ibn Hazraj mahallasida yashar edi. Bu voqea Badr g'azotiridan oldin yuz bergan. Hazratu Usama deydi. U zot Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul o'tirgan majlisdan o'tib ketayotgan edi. Bu Abdulloh ibn Ubay islomga kirishidan oldin bo'lgan edi. O'sha majlisda Abdulloh ibn Ravoha ham bor edi. Hayvon to'zitgan chang majlisga yetib borganda Abdulloh ibn Ubay burnini ridosi bilan to'sa shunday dedi: "Changitmasangizlarchi?" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga salom berdilar, to'xtab tushdilar va ularni Allohga chaqirdi, Qur'on o'qib berdilar. Shunda Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul: "Hoy odam, agar aytayotganing haq bo'lganda ham yaxshiligi yo'q. Majlisimizni bizga ozor berma. O'zing kelgan yo'lingga qaytib ketaver. Kim oldinga borsa, o'shanga qissangni ayt", dedi. Abdulloh ibn Ravoha ham u yerda mavjud bo'lib, u islomni qabul qilib bo'lgan edi. U esa: "Ey Allohning rasuli, majlislarimizga vaoz bilan kelib turing. Biz buni yaxshi ko'ramiz", dedi. Shunda musulmonlar, mushriklar va yahudiylar so'kishib ketishdi. Urushib ketishlariga oz qoldi. Nabiy Karim sollallohu alayhi vasallam hay bilan yurib, zo'rg'a ularni tinchitib oldi. So'ngra Nabiy Karim sollallohu alayhi vasallam ulovlarini minib yurib ketaverdi. U zot borib Sa'd ibn Ubodaning oldiga kirdilar. Nabiy Karim sollallohu alayhi vasallam unga: "Ey Sa'd, Abu Xobobning Abdulloh ibn Ubayning nima deganini eshitdingizmi?" Bunday dedi, dedilar. Sa'd ibn Uboda: "Ey Allohning rasuli, uni afv eting va kechiring. Sizga kitobni tushirgan zot ila qasamki, Alloh sizga nozil qilgan haqni keltirganda ushbu yerning ahli unga toj kiydirishga va salla o'ratishga kelishgan edi. Alloh sizga bergan haq bilan buni istamaganidan keyin u bunga hasad qildi. Shuning uchun siz ko'rgan narsani qilgan", dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni afv qildilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u zotning sahobalari mushriklar va ahli kitoblarni Alloh ularga amr qilganidek afv etar edi va ozorlariga sabr qilar edilar. Alloh azza va jalil deydi: "Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna minalladhina utul kitaba min qablikum wa minalladhina ashraku adan katiran wa in tabsiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur." Albatta mol-mulklaringiz va jonlaringiz xususida imtihon qilinasizlar va sizlar albatta o'zlaringizdan ilgari kitob berilgan kimsalar hamda mushriklardan ko'pgina aziyat narsalarni eshitasizlar va agar sizlar sabr qilsangiz va taqvodor bo'lsangiz, albatta bu o'ta jasoratli ishdir. Ol Imron 187-oyat. Yana shunday marhamat qiladi:
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفرا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ahli kitob orasida ko'plab shundaylar borki, o'zlariga haq ochiq ravshan bo'lib ketganidan keyin ham ko'ngillarida paydo bo'lgan hasad bilan iymon keltirganingizdan so'ng yana bir bor sizlarni kufrga qaytarmoqchi bo'ladilar. Alloh o'z farmonini chiqargancha ularni afv etinglar va kechiringlar. Albatta, Alloh xohlagan har bir narsaga doimiy qodirdir. Al-Baqara 110-oyat. Alloh taolo buyurgandek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam afv etishni munosib ko'rgandirlar. Nihoyat Alloh taolo musulmonlarga jangga ijozat berib qo'ydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Badr nomli joyda mushriklar bilan to'qnashdilar. Alloh taolo bu jangda mushriklarning katta faol yetakchilarini o'ldirib yubordi. Shunda Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul va u bilan birga bo'lgan butparast mushriklar kofirlarning mag'lubiyati va islomning avjiga chiqqanini ko'rib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bay'at qilib musulmon bo'lishdi. Badr g'azotida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari bilan maslahatlashayotganlarida Hazrat Sa'd ibn Ubada o'z o'y fikrini bildirgan. Bu haqda bir rivoyatda zikr uchraydi. Hazrat Anas rivoyat qilib shunday deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Abu Sufyanning kelish xabari yetganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam maslahatlashdilar. Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu gapirdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam e'tibor bermadilar. So'ngra Hazrat Umar maslahat bermoqchi bo'ldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam e'tibor bermadilar. So'ngra Hazrat Sa'd ibn Ubada o'rnidan turib shunday dedi: "Yo Rasululloh, siz bizdan maslahat so'raysiz. Mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar siz bizga dengizda ot choptirishni buyursangiz, biz dengizda ot choptiramiz. Agar siz bizni Barqul qiymoqdagicha ularni choptirishga buyursangiz, biz albatta shunday qilamiz." Barqul qiymod Yamanning bir shahari bo'lib, Makkadan 5 kechalik masofada dengiz qirg'og'ida joylashgan. Roviy deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni chaqirib yo'lga chiqib Badr kunidirlar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'dning so'zlarini eshitgach yo'lga chiqib Badrga yetib bordilar. U yerga Qurayshning suv tashuvchilari kelgan edi. Ular orasida Banu Hojjajning bir Habash bolasi ham bor edi. Musulmonlar uni ushlab Abu Sufyan hamda uning sheriklari to'g'risida surishtirib turdilar. Zero ularga oldin Abu Sufyanning bir katta lashkar bilan kelayotgan xabari yetgan edi. Shuning uchun ular undan Abu Sufyan haqida surishtirib turdilar. U bola: "Men Abu Sufyan haqida hech narsa bilmayman, ammo Abu Jahl, Utba, Shayba va Umayya ibn Xalaf albatta shu yerda o'tiribdilar" deb aytvordi. Ammo ular uni urdilar. U yana: "Mayli, sizlarga aytaman, Abu Sufyan ham ular orasida bor" dedi. Ular uni qo'yib yuborishganda yana undan so'ragach, u yana: "Abu Sufyan to'g'risida hech narsa bilmayman, biroq Abu Jahl, Utba, Shayba va Umayya ibn Xalaf odamlar orasida mavjud. Badr yaqinida ko'nim olgan lashkarda Abu Sufyan yo'q, biroq bu kishilar bor" deganida sahobalar yana urdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha payt namoz o'qiyotgan edilar. U zot sollallohu alayhi vasallam bu vaziyatni ko'rib salom berib shunday dedilar: "Mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, bu bola rost gapirganida sizlar uni urmoqdasizlar. U yolg'on gapirganda sizlar uni qo'yib yuboryapsizlar. Bu bola rost gapirmoqda." So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Bu joy falonchining yiqilib tushadigan joyidir. Bu joyda falonchi yiqilib tushdi.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z qo'llarini yerga qo'yib belgilab berdilar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dushmanlarning nomlarini aytib, falonchi, pistonchi shu yerga yiqilib tushdi dedilar. Rivoyatchi deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nomlarini tilga olgan dushmanlarning barchasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam belgilagan joylarda o'lib yiqilib tushdilar. Ulardan bittasi ham o'z o'rnidan boshqa yoqqa yiqilmadi. Uhud g'azotasidan oldin bir juma oqshomida Hazrat Sa'd ibn Muaz, Hazrat Usayd ibn Huzayr va Hazrat Sa'd ibn Uboda Masjid Nabaviyda qurollarini taqib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshaklarida sochiqlik qildirildilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinada Uhud g'azoti uchun chiqqanlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z ulovlarining mindirdilar. Shunda Hazrat Sa'd ibn Muaz va Hazrat Sa'd ibn Uboda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida yugura boshladi. Bu ikkala sahoba zirh kiyib olgan edi. Qolgan sahobalar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'ng va chap tomonlarida edilar. Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib Uhud g'azotining vaziyatini bayon etib, shunday deb yozdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir katta jamoa bilan asr namozidan so'ng Madinadan chiqdilar. Avvos hamda Hazrat qabilasining sardorlari Sa'd ibn Muaz va Sa'd ibn Uboda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ulovlari oldida sekin-asta yugurib ketayotgan edilar. Qolgan sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'ng, chap va orqalarida ketayotgan edilar. Uhud g'azoti paytida sobitqadamlik ko'rsatib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yonlarida turgan sahobalar qatorida Sa'd ibn Uboda ham bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Uhud g'azotidan Madinaga qayta tashrif buyurayotganlarida o'z otlaridan tushib Hazrat Sa'd ibn Muaz hamda Sa'd ibn Ubodaga suyanib uylariga kirdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jarohatlanganlari bois ular ikkalasiga suyanib olgan edilar. Hazrat Jabir ibn Abdulloh rivoyat qilib shunday deydi: Hamrol Asad g'azotida bizning yeguligimiz xurmo edi. Hamrol Asad g'azoti 3-hijriy yilning Shavvol oyida bo'lib o'tgan. Uhud g'azotidan qaytishda Qurayshliklar Madinadan 36 mil uzoqlikdagi Ravha nomli joyda qo'ndilar. U yerda Qurayshlilar musulmonlarga qattiq ziyon ko'rganlar Madinaga borib birdaniga hujum qilib qo'yish kerak, musulmonlar to'qnash olmaydilar deb o'ylashdi. Ikkinchi tomondan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Quraysh izlaridan borib Hamrol Asad nomli joyga yetdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qurayshliklarning irodalaridan xabar topgach, ularning izidan tushdilar. Hamrol Asad Madinada Zulhufayf tomonda 8 mil uzoqdagi joylashgan. Qurayshliklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida xabar topib Makka tomonga qochib ketdi. Qurayshliklar musulmonlar zaiflashib ketgan deb o'ylashgan, ammo musulmonlarning o'zlariga hujum qilayotganlarini bilib qochib ketdilar. Hazrat Sa'd ibn Uboda 30 tuya hamda xurmolarni olib keldi. U xurmolar Asadgacha biz uchun farovonlik sababchisi bo'ldi. Rivoyatchi yozishicha, Hazrat Sa'd olib kelgan tuyalardan bir kun 2ta, bir kun 3tasi so'yib tanovul qilinar edi. Banu Nazir g'azoti 4-hijriy yilning Rabiul Avval oyida bo'lgan. Unda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Yahudiylarning Banu Nazir qabilasi qal'alarini 15 kun muhosara qilib turdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni Haybar tomonga badarg'a qildilar. O'sha payt o'lja qo'lga kiritildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Sobit ibn Qaysni chaqirtirib shunday dedilar: O'z qavmingizni men oldimga chaqirib keling. Hazrat Sobit ibn Qays: Ya Rasululloh, Hazratnimi? deb so'raganda, yo'q, barcha ansoriylarni chaqiring deb marhamat qildilar.
Chunonchi u Avvos hamda Hazraj qabilasini chaqirib olib keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh taologa hamdu sano aytib, so'ngra ansoriylar muhojirlarga ko'rsatgan muruvvatlarini so'zlab berdilar. Ya'ni muhojirlarni o'z uylaridan to'g'risidan va ularni o'z jonlaridan ustun tutdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: agar sizlar rozi bo'lsangiz, men Banu Nozirdan olingan g'anamat mol mulkni sizlar va muhojirlar o'rtasida teng taqsimlab bersam bo'ladimi? Shunday ahvolda muhojirlar oldingidek sizlarning uylaringizda mol mulklaringizga sherik bo'lib turaveradilar. Ya'ni agar men yarmini sizlarga, yarmini ularga bersam, unda sizlar oldingidek ular bilan muomala qilib turing. Ular sizlar bilan uylaringizda istiqomat qilaversinlar. Agar sizlar rozi bo'lsangiz, men bu mol mulkni muhojirlarga bo'lib beray. Natijada ular uylaringizdan chiqib ketishadi. Shunda Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhu va Hazrat Sa'd ibn Muaz ikkalasi o'rnidan turib shunday dedilar: "Ya Rasululloh, siz bu mol mulkni muhojirlarga berib qo'ying. Ular oldingidek uylarimizda istiqomat qilaverishlari lozim. Bizga hech ehtiyoj yo'q. Barcha mol mulkni ularga bo'lib berib qo'yavering. Siz o'rnatgan birodarchilik qoyim bo'lib turadi. Ular bizning uylarimizga kelib turishga haqli bo'ladilar. Shunda qarorga bo'ysunamiz", dedilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Ey Alloh, Ansor va Ansoriyning o'g'illariga rahm qilgin", deb duo qildilar. Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ato etgan o'ljani u zot sollallohu alayhi vasallam muhojirlarga bo'lib berdilar. Ansoriylardan 2 sahobadan bo'lak boshqalarga hech narsa berilmadi. Ansoriylarning bu ikkala sahobasi Hazrat Sahal ibn Hunayf va Hazrat Abu Dujuna ehtiyojmand kishilar edilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Muazga Abu Haqining qilichini ato etdilar. Hazrat Sa'd onasi Hazrat Hamro bint Mas'ud sahobiyalardan bo'lgan. U Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Davmatul Jindal g'azoti uchun tashrif buyurganlarida vafot etdi. Bu g'azot 5-hijriy yilning Rabiul Avval oyida bo'lib o'tgan. Hazrat Sa'd bu g'azotda u zot sollallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Sa'd ibn Musayyabdan rivoyat qilinadi. Hazrat Sa'd ibn Ubadaning onasi vafot etganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashqarida edilar. Sa'd dedi: "Ya Rasululloh, onam vafot etdi. Siz uning janozasini o'qishingizni xohlayman." U zot uning janozasi namozini o'qidilar. Vaholanki uning vafot etganiga 1 oy o'tib ketgan edi. Hazrat Sa'dga 1 oydan keyin xabar yetgan edi. Hazrat ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Hazrat Sa'd ibn Ubada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan: "Onam vafot etgan, uning nazr qilingan bor edi. U uni amalga oshirishdan oldin vafot etdi", deb so'raganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Siz uning nazrini uning tomonidan amalga oshirib qo'ying", dedilar. Hazrat Sa'd ibn Musayyibdan rivoyat qilinadi. Hazrat Sa'd ibn Ubada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib: "Ya Rasululloh, onam vafot etdi. U vasiyat qilmagan edi. Agar men u kishining nomidan sadaqa qilsam, u kishiga manfaat beradimi?" deb so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Ha, albatta", deb javob berdilar. U Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan: "Siz qaysi bir sadaqani ko'proq yoqtirasiz?" deb so'raganda u zot sollallohu alayhi vasallam: "Suv ichiring", dedilar. Ehtimol u payt suv tanqis edi. Qisqasi, yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Sa'd onasi nomidan bir quduqni qazdilar. Alloma Abu Tayyib Shamsul Haq Azim Obodiy Abu Dovudning sharhiga shunday yozdi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Hazrat Sa'dga eng afzal sadaqa suv ichirishdir deb aytganlariga sabab shu ediki, u
u kunlarda suv tanqis edi. Shuning uchun suvga boshqa barcha narsalarga qaraganda ehtiyoj ko'proq bo'ladi. Sharhlovchi yana davom etib yozadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam suv sadaqasini shuning uchun afzal deb aytganlarki, zero u diniy va dunyoviy ishlarda eng ko'p foyda yetkazuvchi narsadir. Ayniqsa issiq o'lkalarda. Shuning uchun Alloh taolo bu muruvvatini zikr etib, va anzalna minas samai ma'an tahuran, ya'ni biz osmondan pokiza suvni nozil qildik dedi. Madinada suv afzalroq narsa edi. Issiqlikning qattiqligiga bois ko'proq umumiy ehtiyoj va suvning tanqisligi bois o'ta qimmatbaho hisoblanar edi. Suv esa bugungi kunda ham qimmatli hisoblanadi. Shuning uchun hukumatlar ham suvni ehtiyot qiling deb aytishadi. Hazrat Sa'd ibn Ubada quduq qazdirib berish bilan cheklanmadi. Hazrat ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Banu Sa'ddan bo'lgan Hazrat Sa'd ibn Ubadaning onasi vafot etganida u yerda mavjud emas edi. U Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga borib, "Ya Rasululloh, onam vafot etdi. Men u payt uning oldida mavjud emas edim" dedi. Ehtimol u safar mobaynida xabar topgan yoki qaytib kelib bilgan bo'lsa kerak. Qisqasi, u Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga borib, "Men mavjud emas edim. U kishi nomidan mening tomonidan sadaqa qilishim uchun qanday maslahat berasiz?" deb so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Ha, albatta" deb marhamat qildilar. Hazrat Sa'd dedi: "Ey Allohning rasuli, siz guvoh bo'ling, men Mahrof nomli bog'imni onam nomidan sadaqa qilaman" dedi. Hazrat Sa'd sadaqa, ehson va kambag'allarga yordam berishda qo'li ochiq edi. Hali uning zikri davom etadi. Uni Xudo xohlasa kelgusida aytib beraman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.